Bundan bir 70 yoki 80 yil avval Shom o'lkalarida bo'lgan bir voqea, bo'lib o'tgan voqea. Ana shu Shomdagi bir masjidning imomiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushiga kiradi. Tushiga kirib aytadiki, falonchiga borib ayt, u o'sha falonchi jannatda mening hamrohim bo'ladi, do'stim bo'ladi dedi. Rasululloh ismini aytgan boyagi falonchi kishi shu masjid yonidagi kichkinagina bir do'konda savdo qiladigan oddiy odam edi. Bu haligi avf qilish, kechirib qo'yish, aybini yopib qo'yishlik masalasiga taalluqli bir amaliy misol. Imom Rasululloh tushida aytgan boyagi kishini uyini topib bordi, eshigini qoqdi. Haligi odam chiqdi. Birodar dedi, menda sizga Rasulullohdan bir bashorat bor dedi. Shu asrimizda bo'layotgan narsa. Faqat Robbiz bilan sizni o'rtangizda qanaqa sir bor edi? Shu sirni aytsiz, men sizga bashorat aytaman. Boyagi kishi imomdan uni sirini fosh qilmaslik va'dasini olib, voqeani aytib berdi. Vallohi bir ayolga uylangandim. Oradan 5 oy o'tib tug'adigan bo'lib qoldi. Ya'ni bu ayol menga kelguncha oyog'i toyilib, fahshga yo'l qo'ygan edi. 5 oyda tug'adigan bo'lib qoldi. Mana endi uni sharmandasini chiqarib taloq qilishim mumkin edi. Ammo Alloh taolo uni meni qo'lim bilan isloh qilishini xohladim. Chunki haqiqiy tavba qilganini tushungan edim dedi. Doyani olib keldim. Bola tug'ildi. Ertasi kuni namozga chiqar ekanman, imom quloq qoqqanida namozga bolani ushlab tashqarida turgan edi. Hamma kirib ketdi. Imom Allohu akbar deb farzga quloq qoqdi. Bolani hech kimga ko'rsatmasdan masjidni tashqarisiga qo'yib kirib imomga ergashdim. Mo sirni yopishni ko'ring. Namoz o'qib bo'lganimizdan keyin bola yig'lashni boshladi. Hamma yig'ilib atrofida jamlanib ketdi. Kim ekan? Men ham hech narsani bilmagandek bordim. Nima ekan bu deb so'rasam, qara, birov bolani tashlab ketib shu yerga dedi. Menga beringlar shuni dedi. Menga beringlar, men boqib olamiz buni dedi. Ko'tarib olib borib, onasini qo'liga topshirdi. Qo'ni-qo'shnilarning oldida boqib olingan bola bo'lib qoldi. Mana shu qilgan ishi uchun, mana shu aybini yopib qo'yganligi uchun, sharmanda qilmasdan avf qilib qo'yganligi uchun Rasululloh tushiga kirib, falonchiga ayt, jannatdagi mening rafiqim bo'ladi dedi. Bu sahoba emas, bu tobiin emas, bu siz bilan biz yashagan asrdagi oddiy bir odam ishi. Demak, Rasulullohning hamrohi bo'lishlikka sabab bo'lyapti. Bir odamni avf qilib qo'yishlik. Endi o'zimizdan so'raylik-da. Biron marta bir odamni agar biz aytsak, fosh qilsak, sharmanda bo'lib qoladigan bir aybini, sirini bilib turib yopib qo'yganmizmi? Agar bo'lsa, mana shu ishimizdan umid qilaylik. Shoyat Alloh shu tufayli